Assalamu alaikum, aziz obunecile. Здравствуйте, дорогие подписчики. Ana bugungi videomizda 177 motorga yangi Porsche Calcio klapan salni qo'yamiz, mana ekraningizda ko'rib turibsizlar. Hammasini almashtirmasa bo'lmaydi degan darajada. Keyin videolarda ko'rsataman motorni qanaqa holatdaligini. Bu videomizda yangi zapchaslarni ko'rsataman sizlarga. Hozir qo'yiladigan zapchaslar bu. Buni ham qo'ygan o'zining yo'li bor. Qarab bilib qo'ymasa ishlaydi, ishlamaydi emas, lekin tez ishdan chiqib qoladigan bo'lib qoladi. Videoni ko'ringlar. Videoni ko'rayotganlar, podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiyani bosinglar. Video yoqsa like bosasizlar. Obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqchani bossanglar, keyingi videolarimni o'tkazib yubormaysizlar. Keyingi videolar yanada qiziq bo'lishga harakat qilamiz. Talab istaklar bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Mana Porsche'imizni ko'rib turganingizda yangi Porsche. Даже палицаларгача hammasi yangi bo'ladi, komplekt. Eslatib o'taman, bu benzinli 9-ot kuchli motorimiz. 177F. 3-partiya. Like bosinglar. Mana bu eski Porsche ko'rib turganingizda, ahvoli chatoq. Ko'lchalar ketgan, Porsche yedirilgan. Buni almashtiramiz. Keyingi videoni o'tkazib yubormanglar. Obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqchani bosish esdan chiqmasin. Keyingi videoda motorni sochish, yig'ish jarayonlarini ko'rasizlar.